Demak, tahlilni davom ettiramiz. 14-misolda deyaptiki, ma'lumotlardan foydalanib x ni qiymatini toping. Xo'p. Mana bu burchaklar yig'indisi. Demak, mana bu burchaklar yig'indisiga teng bo'ladi. 25 dan 25 250 55 qo'shsam, demak 50 plus 55 teng bo'lish kerak. Bu tarafda 80 ga x ni qo'shgan. Demak 80 plus x. Xo'p, bundan 105 minus 80 x ga teng va x kelib chiqyapti bu yerdan 25 gradus ekanligi. Xo'p, 16-rasmdagi ma'lumotlardan foydalanib ABCD ni, demak, mana shu uchburchak, 4 trapetsiyani yuzini toping. Bu yerda BCAB ga, mana bu AB ga DC'miz parallel deb aytib qo'yish kerak edi. Sabab bo'lmasa chiqmay qoladi. Holat shunday, o'rtasidan o'tyapti. O'rtasiga kelyapti. Mana bu holatda va mana bu yerdan bitta balandlik tushyapti. Balandligimiz 8 ga teng. Mana bu yer 6 va mana bu yer 4 ekan. Xo'p. Davom ettiraveramiz mana bu chizim. Buni ham davom ettiraveramiz. Shunda nima bo'ladi? Mana bu burchagi teng, mana alfa. Xo'p, mana bu yon tomonlar teng, mana yon tomonlar teng. O'xshash bo'lib qolyapti, chunki mana bu yer bilan mana bu yer parallel. O'z-o'zidan mana bu qism, demak mana bu qism mana bu qismga teng. Ya'ni AB qismini qandaydir mana bu masofani A desak, mana bu masofa ham aynan shu A ga teng. Bundan xulosa bu mana bu yerda hosil bo'lgan pastdagi uchburchagimizni yuzasi, S yuzasi to'laligicha mana bu qismga ko'chdi degani. Mana bu qismga ko'chdi. Demak, bu ham S yuzi. Bundan xulosa mana bu qismni o'chirib tashlasak bo'laveradi. Mana yo'q. Mana bu uchburchakning yuzini topsak bo'ldi. Demak, bu yer 10 bo'lsa, mana bu yer ham 10 ligicha ko'chgan bu yerga. Mana 10. Demak, jami mana bu asos 20 bo'lyapti. Yuzamiz AH/2 degan formulaga ko'ra 20 ko'paygan. Mana balandlik, unga tushgan balandlik 8 taqsim 2. Demak, 80 degan javob chiqyapti. 17. Rasmda deyapti. Demak, rasmni chizib olaylik. Ikkita uchburchak berilyapti. Taxminan. Xo'p, BCD qayerda u? BCD mana bu burchak 135 ekan. Jami tepadagi burchaklar teng, mana bu burchak bilan mana bu burchak teng. U ham 45 gradusdan ekan, mana 45 gradus. 45 gradus. X toping deyapti. X qayerda bo'lyapti? Mana bu yer 4 bo'lyapti ekan. Xo'p, 4 bo'lyapti. Bu taraf x bo'lyapti. Xo'p, mana bu tomon umumiy. Qandaydir D taraf deylik. AC taraf umumiy, D taraf. Bittadan burchagi teng 45 dan. 45 dan. Endi aytaylik, mana bu burchakda alfa desam men. Mana alfa yo'q, 45 chunki bu 135 minus alfa bo'ladi bu taraf. Demak, o'z-o'zidan mana bu yer alfa chiqish kerak. Sababi yig'indisi 180 ni berish kerak edi. O'z-o'zidan mana bu yer 135 minus alfa chiqish kerak. Demak, o'xshash uchburchaklar bo'ldi. Burchaklari mos ravishda teng bo'lyapti. Demak, alfani qarshisida 4 yotibdi. Bu alfani qarshisida esa D yotibdi. Nisbati. Endi xo'p, nima deyishim mumkin? 135 minus alfani qarshisida D yotibdi.
Buni 135 minus alfani qarshisida x yotibdi. Demak, to'rt qaysidan olingan? Xo'p, bunday qilsak bo'ladi. Sinuslar teoremasini qo'llab qo'yib olaylik. Adashmaymiz shunda. X ni sinus 135 minus alfaga nisbati x taqsim sinus 135 minus alfa teng bo'lishi kerak d taqsim sinus alfaga. Endi xuddi shuni mana bu uchburchak uchun qo'llaymiz. 4 taqsim sinus alfa. Demak, 4 taqsim sinus alfa teng bo'lishi kerak. Nimaga? D taqsim sinus 135 minus alfaga. D taqsim sinus 135 minus alfaga teng bo'lishi kerak. Xo'p, xuddi shunday bo'ldi. Endi nima qilishimiz mumkin yana? Xo'p, mana bu yerda aytgandiki, mana bitta t ni qiymati bor ekan 6. Shuni ko'rmoqmiz. Bitta nisbat olamiz. Sinus alfalar qisqardi. Sinus 135 minus alfalar qisqarsa, x taqsim 6 teng 6 taqsim 4 qoladi. Bu yerdan x ni toplaydigan bo'lsak, nima chiqadi? Xo'p, 36 taqsim 4 yoki 9 degan natijaga erishar ekanmiz. Demak, keyingi savol uchburchakli og'ma prizmaning yon qirralari orasidagi masofalar mos ravishda mana shulardan iborat. Prizma yon sirti yuzi esa shunga teng bo'lsa, prizma hajmini toping. Demak, og'ma prizma mana og'ma prizma mana shu holatda bo'ladi. Mana. Xo'p, endi aytyapti, orasidagi masofalar, ya'ni yon qirralar orasidagi masofalar mana bu holatda bo'lsa, bular perpendikulyar tushyapti. Mana masofa bo'lgani uchun, ya'ni bu perpendikulyar kesim bo'lyapti. Albatta, uchburchakli og'ma prizmani hajmi perpendikulyar kesim yuzini balandligiga ko'paytmasdi. Hop, balandlik topishimiz kerak. Yon sirtni qarang. Xo'p, mana bu masofamiz topishimiz kerak. Bu masofani biz endi xo'p, nima edi? Mana yon sirtimiz perimetr asosiga ko'paygan h edi. To'g'rimi? Perimetr asos. Mana bu perpendikulyar masofamiz mana. Demak, shularni yig'indisi perimetrni beradi. S yon 240, 18,5 ga 6,5. Xo'p, 24, 25 u 40 bo'lyaptimi? 40 ko'paygan h. Xo'p, qisqartirsak h teng 6. H teng 6. Demak, qo'yib qo'yamiz. S piramidani yuzasini, perpendikulyar kesim yuzasini Geron formulasida topamiz. Perimetr deyarmi, ya'ni perimetr hozir ko'rdik, 40 chiqdi, 40 deyarmi 20. Iltizosda 20 da, ya'ni 18,5 dan ayiradigan bo'lsak, xo'p, 1,5. 20 dan 6,5 da ayiradigan bo'lsak, 13,5, ya'ni 27 taqsim 2 va 15 da ayiradigan bo'lsak 5. 4 ga qisqartirsak bu yerda 5, 2 da 5 dan bitta 5 chiqadi. Xo'p, 3 ga ko'paytirsam 81, 9 chiqadi, 45. Demak, qo'yamiz. 45 ko'paygan h6. Demak, 90 ni 3 ga ko'paytirsak 270 chiqar ekan. 270.